1, 2, 3. Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar do'stlar. Xudo xolasa 11 oktyabr 2025 do'stlar. Pink Lady Sinli Rose'da bo'lgan holati mana shu 3 yoshli mana. Pink Lady Ro'zigulov olmamiz ko'rishlari mumkin. Olib keling kamerangizni yaqinroq. Ana tutib yetildi. Bugun olinayotgan mana shu 11 oktyabrda mana ko'rishlari mumkin. Hosiliga mana yakka lider bo'lgan обрезка lari mana bitta liderda chiqqan mana. Non shoxida bo'lgan bitta yakka liderga qo'yganmiz. Hosildorligi chetda bo'lgan do'stlar. M106 подвой da ham bo'ladi, lekin Silliroschalik hosildorligi zo'r bo'lmaydi, kalibri ham katta bo'lmaydi, lekin o'zimizni Silliroska zo'r bo'lgan holati mana do'stlar, ko'rishlari mumkin. Olib keling san. Olib keling do'stlar. Ko'rishlari mumkin do'stlar. Mana olmani xudo xohlasa sizlarga mana bitta yeb ko'rsatamiz. Olib kelinglar, buni bir suvligini ko'rsin mana. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim. Eng kichkinasini olib yeyapman, mazasiga вообще gap yo'q. Do'stlar, kimga buni ko'chatlari kerak bo'lsa, biz bilan bog'lanishlari mumkin. Telefon nomerimiz 91 653 87 71. Do'stlar, buni shakl qilishi ham mevadan keyin shaklda boshlanadi. Do'stlar, kimga shakl xizmat kerak bo'lsa, bemalol biz bilan bog'lanadi. Do'stlar, sog' bo'linglar, rahmat.